Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli buxoroliklar. Mana Buxoroning eng zo'r to'yxonalaridan birida tadbir o'tkazib, to'yda xizmat qilib, mana Labi hovuz bo'yidagi eng shinam kafelarda mana ustoz shogird yig'ilib bir didor shirin qilib, ustozdan azgina yo'llanmalar olyapmiz, yo'riqlar olyapmiz. Orziqozi to'y sohiblari juda ko'p Buxoroda ham. San'atkorlarni qanday taklif qilsam bo'ladi deb o'ylashadi. Oson yo'li. Mana Muhammadjon, bizani Buxorodagi vakilimiz. Murojaat qilinglar, mana biz va boshqa san'atkorlarni mana shu ukamiz o'zlari sizlarga to'yligi ta'minlab beradilar. Xo'p aka? Albatta, Buxoro xalqi juda bir orzu havasli, san'atshinavanda, mehmondo'st xalq. Mana bugun ham shuni guvohi bo'ldik, ilohim. Shu Buxoroda yaxshi to'ylar, xursandchilik kunlar bo'lsin. Biz mana shu Buxoro xalqiga mana Muhammadjon do'stimiz adashlarni mana egalida o'tiribmiz. Xalq xizmatida doimo xizmatda bo'linglar. Salomat bo'linglar. Yaxshi to'ylarda, yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Yaxshi to'ylarda ko'rishguncha. Ovqat topib kelmaysizlarmi? Qorong'i ketdi-yu. Ustoz, qanaqa kafe bu o'zi?